Hozirgi zamonda hamma narsa tezlashgan. Ish, oqish, hayot tashvishlari bilan bo'lib, jiddiy niyatda hayot yo'ldosh topish oson bo'lmay qoldi. Ayniqsa o'zbekona qadriyatlarimizga mosini. Sizga bu borada Yor-yor bot yordam beradi. Bu shunchaki tanishuv botining biri emas. Bu o'zbekona mentalitetimiz va zamonaviy texnologiyalarni birlashtirgan, faqat jiddiy niyatdagilar uchun xavfsiz platformadir. Yor-yor botda har bir profil tekshiriladi. Eng muhimi, bu yerda o'zingiz uchun ham yoki farzandingiz uchun vakil sifatida ham munosib nomzodlarni qidirishingiz mumkin. Shaxsiy ma'lumotlaringiz esa to'liq xavfsiz. Ortiqcha gap-so'zlar, vaqt yo'qotishlar yo'q. Hammasi madaniyatli, oson va eng muhimi, ishonchli. Baxtingizni tasodifga tashlamang, uni hoziroq Yor-yor bot bilan qidiring. Botga kiring va ilk qadamni qo'ying.